Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana o'sha hammaga mashhur bo'lgan torpeda giyohimiz Qahramon tabib ustozimiz chiqargan giyoh yangi ko'rinishi mana shunaqa holatda chiqarildi. Mana yuzida torpeda deb yozilgan, shifo 17 shtrix kodi mana o'ziga pechatlangan, addini yopishtirilmagan, tarkibi, ko'rsatma, tayyorlash, qo'llash usullari hammasi, sostavi hammasi ma'lumoti bor. Bu haqida qisqacha ma'lumot aytib o'taman. Torpeda giyohimiz qonni maksimal darajada tozalaydi va suyultiradi. Jigar sirroz bo'lgan insonlarni tuzatadi. Gepatit A, B, C, D turiga, jigar kattalashishi va yog' bosishi, har qanday psoriaz va ekzema yaralar uchun, rak, onkologiyaga ham juda ham zo'r rezultatlar berib kelyapti. Prostatadagi muammolar yechimi, buyrak qurishi va kichrayishi, parazitlar har qanday gijjalarni tushirishda, sochni ham o'stiradi, qoraytiradi, tromblarni ochadi, ayollardagi har qanday jinsiy kasalliklarni davolaydi. Inshaalloh shu vaqtgacha hali torpedani originalini olib turib foyda ko'rmadim degan inson bo'lgani yo'q. Faqat ehtiyot bo'linglar, mana yangi ko'rinish mana shunaqa holatda chiqarilgan. Torpeda deb yozilgan, orqasida tayyorlanish, qo'llanish hammasi ko'rsatib o'tilgan.